Urg'och qo'zilarning savdosi qancha bo'lyapti ekan aka? 3,5 dan savdo bo'lyapti. 3,5 dan. Mana kichiklar qancha ekan? Kichiklarni mana shularni 3,300 3,400 kichkinalar savdo bo'lyapti ekan. Boshqa joyda deyarli urg'och qo'zi yo'q. Hammasi erkak. Kichkina qo'zilar ekan. Tava bu qo'zilar qanchadan bo'ldi? Har xil bilan 4 ga ham bor, 3,5 ga ham bor, 4,5 ga ham bor. Oldingizda kattasi qancha ekan? Kattadan 4,5 ga bor. Savdosi qancha bo'ldi shuni? Savdo bo'lgan yo'q. Savdo bo'lgan sotildi mana. Qaysi biri? Mana 36. Qizilmi? 3650 ming. Shu qizil. Bular savdosi qanday bo'lyapti? Assalomu alaykum. Qo'yiga qarab, savdoga qarab. 6,5 dan boshlanadi. Oldi 6,5 dan degan bahosi. Erkak qo'zi hammasi. So'rab savdo qilib olishyapti. Sakizdan. Sariqmi? Sariqdimi? Sotildi deysizmi sariqda? Ha, emas. Bu necha pula boy bu? Eshityapman. So'raysiz. 4. Degan bahosi 5. Shu savdogar tog'a 4 so'rayaptilar. Shu qo'ziga. Boshqa masala qanday? Yiqilib qolmaysan. Men ham yiqilib qolmayman. Bu so'rash nima? Qaysi savdo bo'lyapti ekan? Qancha bo'ldi aka bu? O'zingiz yiqilayotgan, o'zi ham qilsang berma. 3,5. Sotdingizmi? 3,5 mingga. Erkak qo'zichoq. Chorva TV, YouTube bilan Instagramda. Qancha bo'ladi ayting? Dumasi xunukroq ekan. Bular bahosi qanday bo'lyapti ekan bu? Qo'zilarni. Mana tayyor. Yo'qmi? Aka oldingizmi bularni? Aka siz sotdingizmi aka qanchadan? 4,100 mingdan. Asilbek. Shu qo'zilar 4,100 mingdan sotildi. Erkak qo'zilar. Ishdan terib olingan bu demak. Bu yo'qotdingizmi? Aka bularning bahosi qanday bo'lyapti ekan? Bahosi 39 dan ega baho qo'yapti. Savdo bo'lib sotilyapti. Hammasi erkak qo'zi. Ish kattasi qancha ekan aka? Hammasi bir xil aka.
Bir xildan qo'ydim. Ko'tara. Tova qancha bo'ldi bu? Qancha sotildi? 34. 34. Erkek qo'zi bu ham 34 ga. Qaysi biri ekan 36 ga? 36. Savdosi bitdi. Bu ham erkek qo'zi. Do'stlar, kanalga obuna bo'lib, do'stlarga tavsiya qiling. Bu kanallar rivoji uchun, bizlar esa sizlar uchun yangi kontentlar. Demak, aka savdosi qanday bo'lyapti bularni? 4 milliondan baho qo'yapsiz. Sotuv bo'ldim bulardan. 3700 dan 20 tani savdosi bo'lyapti, berilmayapti. Ega tomonidan 4 milliondan baho qo'yilyapti. Chorva TV, YouTube bilan Instagramda. Aka savdosi qancha bo'ldi ekan bularni? 34,5 dan berilmadi. Şimdi 700 dan 20 ta bir joyga sotilmadi. Aka qaysini sotdingiz? Qanchadan bo'ldi? 3,400 dan 3 ta boshlanishdagi ekan. Mana ko'rinishini ham ko'ramiz. Shuni videoga olib olsam bu. Ha. Bu necha pul bo'ldi? 3,400 dan demak 3 ta erkek qo'zi.